Assalomu alaykum, assalomu alaykum kuzatuvchilar. Biz Bishkek So'qliq qo'y bozoridamiz. O'ta gigant savdolar o'ta gigant tarix. Ay mashalloh. Qo'ylar ko'ringlar, o'ta go'zallar. Qo'y quloqni qaranglar. O'ta zo'rlar. Bunlar azizlarim o'ta cho'tki, o'ta gigant qo'ylar. Bozorda nomer aylanadi. Telefonni teskari qilsam, sal haligiroq ko'rinadi. Hammasi o'ta zo'rlar. Boyaga necha puldan so'rayapsiz bular? 4'ten. 4000 so'm dollar. Bilem kattaları. Liniyasi qanday bo'ladi? Bu Vavanıç, bu Tyson. Qaysi? Hammasi bo'g'oz. Bu. Garanti. Mana hurmatli obunachilar, mana yelinlari ham o'ta zo'rlar ekan qo'ylar. O'ta gigant ekan qo'ylar arziydi. Hurmatli obunachilar, qo'ylar ko'ringlar. O'ta yuzlar oqidan bor, o'ta красавчик. Zo'rlar. Kimga qanaqasi bo'lsa, kerak bo'lsa aytaverasizlar. Shu tomondan olib borib beramiz. Boya hurmatli obunachilar, mana afg'onlar bor-u. Afg'onning toza qonlilaridan ekan. Зуба сколько? Или 4, 6, да? 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 3, 6 ekan hurmatli obunachilar. 80 ming. 80 ming so'mni so'rashadi. Hammasi bo'g'ozda. Bo'g'oz garantiya. Mana hurmatli obunachilar. Окончательный bahasi qanchadan? Bahas bo'ldi? Штуками же оптом. Optum. Оптом 75. Optum 75. Mana Optum 75 mingdan ekan. Xo'sh, hurmatli obunachilar, biz bu yerda 1000 so'mini biz 1 138 ming ko'paytirib olaverasizlar. 10 mingi 1 million 380 ming hurmatli obunachilar. O'ta gigant ekan bor, haqiqiy toza afg'onlardan so'raganlar. Mana mana shu qo'ylar tavsiya qilaman. Udorlar ekan. Mana qo'ylarni olib boqsangiz, arziydi. Rahmat boya. Hurmatli obunachilar, mana o'ta zo'rlaridan so'raganlarga. Qo'zi hali. Liniya qanday? Quloqni ko'ringlar, quloq. 82 de. Quloq necha? 21? 19. 19. Plus. Plus 19 plus. Mana hurmatli obunachilar, voy mashalloh. Na чистота. Bunisi qanday liniya? Bu liniyasını bilmiyorum. Bu alın. Bu alın. Rahmat boy aka. Mana hurmatli obunachilar, qo'chqor shu. Babam Priyamli bolasi ekan hurmatli obunachilar. Liniyasi qanday bularda? Бабаныч пол. Boboni shponni. Ikki tish qo'zi. Qo'chqor bor. Yo'q, qo'ylar hammasi 2 ikki tish. tishdan 6 tishgacha. Ikki tishdan Yosh olti. qo'ylar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishlari mumkin. Qo'ylar bor-u. Qo'y ko'p, lekin qimmat, hurmatli obunachilar. Zo'rlaridan boqaman deganlarga bor-u. Круг 60 там. Yerda 3 qo'y 60. bor. Qolgan. 60 ming so'mdan so'ralyapti ekan. Qo'chqor o'zi qancha qo'chqor? Qo'chqor o'zi 100. 100, 100 ming so'm. Hurmatli 2 obunachilar. tishdan 6 tishgacha. Bo'ylari 85 dan 95 gacha. Boy aka rahmat. Quloqlari 18. Hurmatli obunachilar, mana qo'y bor-u. Boqsangiz, o'rnini boqing, quloq tashlashlari ham ko'rasiz, hurmatli obunachilar. Hozir qo'ylar bor, o'ta zo'r ekan. Tozasini degan zo'r ekan. Bunda razrizlar o'ta cho'tka ekan. 12 qo'chqor ekan. Qo'chqorlar quloqlarini ko'ring, hurmatli obunachilar. Quloqlar ikkalasi ham. Urg'ochi qancha so'rayapsiz, boy aka? 3,5 ming dollar so'rashyapti. Liniyasi qanday? Liniyası eme. Blondin. Blondin liniya. Tiginin liniya, Qo'chqorning liniyasi 4 aylık qo'zi. 4 oylik qo'zi. 180 ming so'm. Bu bo'lsa endi Pegas'ın bolasi. 2000 dollar oshiqroq. Pegas'ın bolasi. Ha, bolasi. Bunisi ikkalasi bitta. Yo'q, bu degan 80 ming bo'ladi, qizi. 80 ming 80 bolasi. Bolasi. Hurmatli obunachilar, ikkalasi ham qo'chqor. Qo'chqorlar ko'ringlar. Voy mashalloh. Havas qilganlar bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsa esdan chiqmasin. Tavsiya qilib qolamiz. Если nima bo'lsa O'zbekistonga, O'zbekiston telefon qilsa WhatsApp bor. Nomeringizni aytasizmi? 0509 0509 44 44 78 26. 78 26. Hurmatli obunachilar, nabodini kimda kim akani bog'lansalaring, kelishib qolsalar ham o'tkazib berilaveradi. 2000 dollar. O'zim o'tkazib beraveraman. Birga olib ketaveraman. Endi masalan aqchani sanab olsangiz. Mana kimga ma'qul bo'lsa, yozaverasiz. Lekin qo'ylar arziydi. Zo'ridan boqinglar. Yegan sovliqlar ekan bari. Quloqlari ko'ringlar, quloqlar. Quloq 20 plyus shekilli. 20 plyus. 20 plyus ikkosi ham. Tishlari 2 tish, 4 tish. 2000 tug'an qo'ylar 6 tish qo'y. 6 tishga. Rosa mana hurmatli obunachilar, dumbaraz rejim o'ta cho'tkilardan so'raganlarga borib, toza qo'ylar, zo'rlar ekan bor. Voy mashalloh. Bu qo'chqor kimmi qo'chqor? Ha, sizniki. Bu liniyasi qanday? Titanikniki. Voy mashalloh. Necha oylik? 6 oy. 6 oy. Voy mashalloh. Qo'chqor tashlab qo'ysangiz bo'ydoq ketadi. Hurmatli obunachilar. Qo'chqorni o'zini qancha deyapsiz? 90 ming so'm. 1000 dollar ekan. Urg'ochilarchi? Bu ekan. Urg'ochilar yo'q 700. 700. 350 dan. 350. Mana kimga ma'qul bo'lsa, narsalarni xudo xolasa, qo'ylar o'ta gigant, bo'ylari 95 avarigalar bu qo'ylar. Katta qo'ylar ekan. Bozor oldi qo'ylarini video qilyapti. Qo'yni qimmat, qimmat deysizlar, baydan arzon emas. Boyaga rahmat. Hurmatli obunachilar, mana hammasi urg'ochi ekan. Quloq tashvishlarni ko'rib mana turishim. Voy mashalloh. Hammasi bir xil qo'ylar bor. Standart. Standart deyilgan. Namasini ko'raman, qo'chqor. Boyaga bular yosh oyligi 4 Olti oy. 6 oy 4. Ha, 4 6 7 oylik hurmatli obunachilar. Narx qanday? Qo'chqor Kulak 19, 19 19 20. Mollar oshiqroq. Mollar oshiqroq. 19 20. Narx qanday bo'ladi? Общийga i yakka yakka. Ha, ular quloq o'zi aytib tur, buniki 20'dan aş. yo 21 chiqadi. Narx qanday bo'ladi? Bağları optum 1,5 mindən. Optum 1,5 ming dollardan hurmatli obunachilar mana. 8 baş. 8 bosh. Если O'zbekistondan so'rashsa, Biraz skidka bor. ha, skidka bo'ladi, общий bir joyda. Dastavkasini keladigan bo'lsa, aytsangiz men kelishtirib, hali o'zi nima qilib beraveraman, behijolat, xudo xohlasa. Qo'li o'tib tursa bo'ldi. Hurmatli obunachilar mana. Telefon nomeri oldirasizmi? 779 779 89 89 77 77 77. 77. Hurmatli obunachilar mana. Sokuk dolu. So'qliq. Bir şey so'qliq qo'yib bosadi. Kimga ma'qul bo'lsa akaga WhatsAppdan chalaverasizlar, WhatsApp. Rahmat boy aka. Hurmatli obunachilar mana shu qo'y. Olinibdi. Liniyasi qanday ekan boy aka? Cho'ng ekan bu. Aqsoq. O'ta cho'ng ekan. Qo'y 90 qancha? 97 chiqdimi? Shu baho chiqadi. 97 chiqdimi bo'yi? Kunda 89 bo'ladi. Hurmatli obunachilar mana shu qo'y olindi. 79. Sotiladi. Ha, Juda ko'p video tortmadi hurmatli obunachilar. Voy aka rahmat. Qo'chqorlarda, sovliqlar, o'tig'dorlar so'raganlar xudo beramiz. Bugungi ko'p video qilmadi hurmatli obunachilar. Bor yo'g'i shu. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.